Mana shunaqa eski darvozangiz bo'lsa, metallonga topshiring. Metallonni puliga ozgina qo'shing, yangisini olib borib o'rnatib berishadi. 3 million 800 ming so'm 3 3 darvozamiz, dastlabki установка sini o'ylamay, vodiyga bepul. Bunisini ko'rsating. 320 ga 3 darvozamiz, mana shu katta darvozamiz bo'lsa 4 million 200 ming so'm, vodiyga dastlabkasi bepul. Buni ko'rsating. 3,5 ga 3,5. 5 million bering, 100 ming qo'lingizga qaytarib berib, olib borib o'rnatib ham berishadi. 4 million 900 ming vodiyga dastlabkasi установка si ekan. Qo'l ishlarimizdan olaman deydigan bo'lsangiz, qo'l ishlar bor do'stlar, qaranglar. Juda zo'r ishlangan, 2 lik eng qalinlikdan ishlangan. 1 million kvadrat sotilgan 750 ming so'mdan. Bunisini ko'rsating. Глянцевый da 1 million 100 ming sotilgan do'stlar, 1 kvadrati 750 ming so'mdan. Bunisini ko'rsating, qana gulla qilib solingan. Buni narxini 800 ming so'mdan kvadratini qilib yubordik. Nargisi ham 800 ming so'mdan. Dehqonni oldiga kelganmiz do'stlar. 3 million 800 ming so'mdan toshlab, undan tashqari 800 ming so'mgacha 1 kvadrati eng toza ishlar. Краска si 2 yil garantiya. Vodiyga dastlabki установка si tekin, sog' bo'lasizlar. Voy.